Assalomu alaykum. Prezident huzuridagi Davlat xizmatini rivojlantirish agentligining davlat fuqarolik xizmatchilari vakant lavozimlari yagona ochiq portali Vacancy Argos UZ'ga bugungi kunda 68 ta davlat tashkilotlari, ularning hududiy tuzilmalari hamda 208 ta tuman shahar hokimliklari ulangan. Ushbu platforma orqali davlat organlari va tashkilotlar tomonidan vakant lavozimlar uchun 155.700 ta tanlovlar e'lon qilingan bo'lib, ularda 1.500.000 ziyod nomzod ishtirok etdi. İştirakçilerinin 48.149 nafarı tanlov g'olibi sifatida bo'sh lavozimlarni egalladi. Joriy yilning 14 iyun kuni holatiga Vacancy Argos UZ portalida davlat organlari va tashkilotlardagi 386tadan ortiq bo'sh ish o'rinlariga ochiq tanlovlar e'lon qilindi. Agentlikning ijtimoiy tarmoqlardagi qayta aloqa kanallari orqali fuqarolarimizdan kelib tushayotgan savollardan kelib chiqqan holda tanlovlarni tashkil etish tartibiga to'xtalib o'tsam. Dastlab davlat organi yoki tashkilotida vakant lavozim vujudga kelganda ushbu vakansiya yagona milliy mehnat tizimi, ya'ni My Mehnat UZ portaliga kiritiladi. Ushbu portal Vacancy Argos UZ platformasiga integratsiya qilingan bo'lib, vakant lavozim vakansiyalar yagona ochiq portalida avtomatik tarzda ko'rinadi. Tashkilot kadrlar bo'linmasi ushbu vakant lavozimning yo'riqnomasi, ya'ni mazkur lavozimga yuklatilgan funksiya va vazifalardan kelib chiqqan holda malaka talablarini kiritadi hamda e'lon qilinadi. Joriy yilning 1-yanvaridan boshlab vakant lavozimga arizalarni qabul qilish muddati 5 kun etib belgilangan. Bunda tegishli bo'sh ish o'rinlari kun davomida e'lon qilish uchun tayyorlanadi. Tanlov e'lon qilingandan keyin nomzodlar faqatgina soat 23:59 dan keyin, ya'ni bo'sh ish o'rinlari e'lon qilingan kunning ertasidan boshlab ariza yuborishlari mumkin bo'ladi. Tanlovlar 3 bosqichda o'tkaziladi. Ya'ni nomzodlarning arizalarini tegishli malaka talablari bo'yicha o'rganish, test sinovi hamda suhbat bosqichi. Tanlovning malaka talablarini o'rganish bosqichida vakant lavozimlarga qo'yilgan aniq mezonlar asosida nomzodlar saralab olinadi. Test sinovi bosqichi Davlat xizmatini rivojlantirish agentligining hududiy filiallarida markazlashgan holda tashkil etiladi. Suhbat bosqichi davlat organlari va tashkilotlarida tashkil etilgan tanlov komissiyasi tomonidan o'tkaziladi. Ushbu bosqichda agentlik mas'ul xodimi tanlov komissiyasi a'zosi sifatida ishtirok etmaydi. Ushbu va faoliyatga oid boshqa yangiliklar, xabarlar bilan agentlikning ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalari orqali tanishib borishingiz mumkin bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.